Yevropa davlatlariga ishchi viza bilan harakat qilayotganlar bu videoni diqqat bilan ko'ring. Agarda siz Yevropa davlatlariga ishchi vizaga harakat qilayotgan bo'lsangiz, eng kamida 5-6 oy vaqt ketadi. Agarda siz Polsha davlatiga harakat qilayotgan yoki harakat qilmoqchi bo'layotgan bo'lsangiz, Polsha davlatiga harakat qilishlikni maslahat bermayman. Nima sababdan? Ko'p yillardan buyon jerebyovka sistemasi bor. Bugungi kunda kelib bu jerebyovka sistemasi yanada qiyinlashgan. 100 ta приглашение, 100 ta odam bo'ladigan bo'lsa, 100 tadan 5 ta приглашениеga navbat chiqishi mumkin. Shunda ham 5 ta приглашениеdan 50% ga viza beriladi. 50% ga viza berish ehtimoli juda ham past. Akalar, agarda siz hozirgi kunda Polsha davlatidan приглашение olayotgan bo'lsangiz, olgan bo'lsangiz, misolga 50 yevro, 100 yevro, 500 yevro yoki 1000 yevroga приглашение olyapsiz yoki olmoqchisiz, maslahat bermayman. Agarda sizning vaqtingiz bo'ladigan bo'lsa, 1 yil, 2 yil bemalol kutib, qachon navbatim chiqsa, o'sha vaqt posolstvoga kiraman deydiganlar bo'lsa, marhamat Polsha davlatiga harakat qilishingiz mumkin.